hammaga assalomu alaykum sizlar bilan yana men zamira всем здравствуйте с вами снова я zamira va nihoyat beshinchi darsga ham yetib keldik agar undan oldingi darslarni ko'rmagan bo'lsangiz orqaga qaytib shu birinchi darsdan to beshinchi darsgacha hammasini ko'rib mashqlarini bajarib izohlarda yozib qoldirib keyin уже beshinchi darsni boshlasak bo'ladi bugungi darsimiz urok пятый beshinchi dars gecəm,

o'sha rodiga qarab va birlik ko'pligiga qarab yangi ham o'zgaradi masalan новый человек yangi odam новая книга yangi kitob новое место yangi joy и ов слова yangi so'zlar то ест rodiga qarab o'zgardi man мужской женский средний va ko'plik shaklida lara новые слова yangi so'zlar qanaqa e, qilib o'zgarishini keyingi qoidalarimizda ko'rib chiqamiz bo'lmasa boshladik mavzumizni boshlashdan oldin новые slova, yangi so'zlarni ko'rib chiqishimiz kerak chunki mashqlarni bajarganimizda shu so'zlardan foydalanamiz хороший yaxshi eng asosiy qoida yangi sifatlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz yodlamoqchi bo'lsangiz hamma sifat muskorot yozilgan bo'ladi lug'atlarda muskorot yozilgan bo'ladi keyin o'zingizlar uni женский средний va ko'plik shakliga o'zgartirasizlar yana bir bor aytaman sifatlarimiz har doim lug'atlarda мужской yozilgan bo'ladi keyin siz uni женский средний va ko'plik shakliga o'zgartirasiz поврзначит хороший yaxshi первый birinchi новый yangi молодой yosh дорогой qimmat lekin xatlarda e'tibor bergan bo'lsangiz дорогой мой друг да qadrli qadrdonim degan ma'noda ham ishlatiladi большой katta горячий issiq плохой yomon последний oxirgi старый eski lekin qaranglar stariyni qari ma'nosi ham bor дешевый arzon маленький kichkina холодный sovuq bular antonimda qarama qarshi shaklda yozilgan mana хороshiy yaxshi плохoy yomon yana bir so'zlarimiz bor bu mana легкий oson да легкий yengil ma'nosida ham bor vaznga nisbatan masalan oson mashq deyishimiz mumkin да легкая задание и yengil sumka легкая sumka интересный qiziqarli длинный uzun дальше высокий baland горький achchiq чистый

вотboshidan birinchi darsdan boshlab rodtni takror va takror дa hamma mavzuyimizda shu beshinchi darsgacham kelgan bo'lsak hammasida rod bilan bog'liq shuning uchun birinchi darsni yana qaytadan ko'rib chiqing rodlarni yaxshilab tushunib olishingiz kerak bizda ot bu asosiy да narsa тоесть otga qarab otni rodiga qarab keyingi olmoshlarimiz sifatlarimiz ham o'zgaradi мужской родda masalan agar so'zlarimiz мужской rod bo'lsa otlarimizda o'sha undosh harfga tugasa student brat i икат tugasa muzey да мягкий знак tugasa учитель shu so'zlarimizni ta'riflash uchun sifatlarimiz beshta shakli bor beshta formasida birinchi qoidamiz birinchi qoidamiz i sifatlarimiz iga tugaydi masalan новый yangi интересный бу qiziqarli новый интересный ikkinchi qoidamiz bu o'y sifatlarimiz o'yga tugasa молодой bu yosh и дорогой bu qimmat e'tibor beramiz bu sifatlarimizni мужской родdini biz o'zgartira olmaymiz so'zni bosh shakli shu lekin женский род средний род va ko'plikda oxirini o'zgartirishingiz mumkin ikkinchi qoidamiz значит ой молодой и дорогой uchinchi qoidamiz agar k g x harflaridan keyin i kelsa mana rusский k kelgan руский to'rtinchi qoidamiz bu ch j sh dan keyin i kelsa хороший хороший да и beshinchi qoidamiz bu n dan keyin i kelsa последний последний e'tibor beramiz birinchi qoidada mana интересный bor a idan oldin n turibdi

xuddi shunaqa вопрос bu savolda вопрос мужской род интересный вопрос учитель o'qituvchi да молодой учитель Ёш o'qituvchi мужчина бу erkak мужской род высокий мужчина baland erkak высокий мужчина человек мужской род одам. yaxshi одам, desak хороший человек хороший человек урок Дарс. мужской род То же самое последний урок oxirgi дарс. последний урок bu misollarimiz edi теперь женский род. родga o'tadigan bo'lsak eslab qolamiz mana мужской rodni beshta qoidasi bor edi значит biz sifatlarni ishlatmoqchi bo'lsak biz birinchi otlarni rodiga qarab olamiz masalan shu yangi telefon demoqchi bo'lsak telefon мужской роd значит новый Телефон. ishlatamiz lekin yangi kitob demoqchi bo'lsak kitob bu женский rodda, kniga, книга потому что книга женский род unda uje novaya книга ni ishlatishimizga to'g'ri keladi женский rod so'zlarini yana bir eslab olaylik agar so'zlar a ga tugasa да женский rod hisoblanadi kniga, mama. ikkinchi qoidamiz ya ga tugasa edi pesnya, armiya. va uchinchi qoidamiz bu мягкий знакa tugaydigan so'zlar женский роd hisoblanadi Noch вещь, да любовь и так далее. birinchi qoidani yana bir ko'rib chiqamiz masalan o'sha yangi telefon demoqchi bo'lsanar telefon мужской род значит новый телеfон lekin yangi kitob demoqchi bo'lsanlar книга женский род shuning uchun новая книга mana iyni o'rniga keladi

телефон мужской род дорогой телефон lekin qimmat машина desak да женский род машина дорогая машина дорогая машина шу o'yni o'rniga ая келди дорогая машина uchinchi qoidamiz bo'yicha k g x harfidan keyin u kelsa o'sha rusский да русский актер рус актеri да

девушка mana ini o'rniga keldi хороший мужской родda хорошая женский родda beshinchi qoidamiz nedan keyin i kelsa nedan keyin i kelsa masalan последний урок oxirgi dars да последний урок xuddi shunaqa oxirgi masalan парa desak institut da universitetlarda para oxirgi para desak пара женский род shuning uchun qaranglar qoida o'zgaradi последняя пара ikkita я я harfi последняя пара последняя пара женский род umumiy qilib olganda shu birinchi qoidadan boshlab to'rtinchi qoidagacha sifatlarni женский род qilish uchun a qo'shar qo'sharkanmiz lekin beshinchi qoidada mana n dan keyin i bo'lsa o'shalar ya yaga o'zgarar ekan mana birinchi qoidaga e'tibor beriylik интересная so'zi bor a qiziqarli kitob bo'lsa интерес ная bo'ldi nimaga интерес няя qilmadik chunki uni bosh formasi интересный

окончание, да, с узнаухарья караб штатамас. Теперь примеры посмотрим. Мы Новая книга. Смотрите, книга это женский род, да? китоб. Женский род. Еще не учу. Новая. Мы сейчас Новая книга. Янги китоб. жизнь. Хайот, да? То же самое. Женский род. Еще не учу. Интересная жизнь. Казакарли хайот. Интересная жизнь. Певица. Хонанда, да? Молодая певица. Йош хонанда. Молодая певица. Дорога бу значит, короткая дорога. Кска Короткая дорога. Су, вода, да, смотрите, около еще вода, чуки купляр, там башка часы глухой, да, вода. И саксу, горячая вода, горячая вода. Новость, янгелик, вчерашняя новость.

Aa, agar otimizda kim va nima savoliga javob beradigan so'zlar средний род bo'lsa sifatlar ham olmashlar ham o'zgarishi kerak masalan yangi telefon telefonni мужской род shuning uchun новый telefonni ishlatamiz lekin yangi kitob demoqchi bo'lsak kniga женский rod, da? значит novaya kniga женский rodga qaraymiz Novaya kniga. yangi joy demoqchi bo'lsak joy bu sredniy rod, da? Mesto. Mesto sredniy rod. shuning uchun новое mesto. Novoye yoziladi lekin o'qilishi novaya. новое да mana birinchi qoidadan to'g'risida yozilgan Novaya mesto. новое место Вот xuddi shunaqa интересна интересная ikkinchi qoida bo'yicha masalan yosh o'qituvchi учитель мужской род молодой учитель молодой учитель yosh masalan aktrisa deydigan bo'lsak актриса женский род молодая актриса молодая актриса лекин средний род masalan yosh avlod deydigan bo'lsak молоdoy

endi rusская masalan kino deb ishlatadigan bo'lsak kino средний род chunki xorijdan kelgan hamma so'zlar средний род hisoblanadi rusское kинo yozilishi русское bo'lgani bilan o'qilishi русское k да к deb talaffuz qilinadi to'rtinchi qoida bo'yicha chj shdan keyin i kelsa masalan хороший человек человек мужской род shuning uchun хороший человек lekin yaxshi kitob deydigan bo'lsak kniga, женский rod, shuning uchun хороши o'zgaradi хорошая kniga. хорошая kniga. endi yaxshi joy deydigan bo'lsak место sredniy rod, shuning uchun qaranglar хорошее ikkita ye ye bo'ladi ni o'rniga keladi хороше место хорошее <share> место ikkita ye ye bo'lgani bilan sh ye birinchisi e bo'lib o'qiladida хорошее место и beshinchi qoidamiz ndan keyin i kelsa o'sha oxirgi dars урок мужской род shuning uchun последний урок последний урок oxirgi пара institutdagida pара deydigan bo'lsak последняя пара пара chunki женский род да последняя para lekin oxirgi joy desak местa sredniy rod, shuning uchun последниy mana 5 beshinchi qoidamiz последнее место последнее место xuddi shunaqa savollarimizda qaysi qanaqa deydigan bo'lsak qaysi odam yoki qaysi student student мужской род какой студент да qanaqa kitob deydigan bo'lsak kniga, jenskiy rod, shuning uchun kakaya kniga. Какая, она олмаш, Какая книга? Худушна, канака джой, дидион болсек, джой. Средний род, какое место? Какое место? Средний род, мы солдат, я на корпчика мыс, слово, сус, средний род, новое слово. Новое слово, янги сус. Задание, бумажка, интересное задание. Интересное задание. Казахарли, машк. Молодое поколение, да, Молодое поколение. Здание, бубино, высокое здание. Балант бино, высокое здание. Яблоко, Буальма, да, хорошее яблоко. Яхш хорошее яблоко. И охарги джойд, место средний род, что последнее место.

Янги телефон. новый телефон Чунки мужской род да новый телефон lekin yangi kitob книга женский род новая книга mana новая книга нов qoladi hamma joyda нов qoladi новый новая Новое. и новые ko'pligi уже shu средний род bilan ko'plikni talaffuzini ko'plar adashtirishadi uni hozir отдельно ko'rib chiqamiz так ko'pliklar shaklida да birinchi qoidada iyega o'zgaradi no новые то есть yangi do'st bitta новый no друг lekin yangi do'stlar bo'lsa новые друзья новые друзья да ikkinchi qoida bo'yicha ko'plikda lar shaklida yoki i yoki iy bo'lishi mumkin bu nimaga bog'liq masalan молодойni oladigan bo'lsak yosh o'qituvchilar demoqchi bo'lsak mana молодые учителя молодые учителя lekin дорогой qaranglar g o'zidan keyin i ni ola olmaydi. ko'plik shaklida ham o'tganmiz buni дорогие deya olmaymiz shuning uchun mana daragiye, k g h ch sh mana даже uchinchi to'rtinchi qoidada ham xuddi shu bor shu harflardan keyin i bo'lib ketadi Da daragiye, druzya. qadrli do'stlar да или же дорогие mashiны qimmat mashinalar да uchinchi to'rtinchi beshinchi qoida e'tibor beringlar hammasi iga tugaganda i и кратк да ig tugagan shuning o'rniga ko'plikda mana i yega o'zgaradi mana uchinchini to'rtinchi beshinchini yog'ida ko'plik shaklida i yega o'zgargan masalan bitta rus aktyori bo'lsa русский

студенты mana umumiy таблицаsida можете посмотреть hozir yana bir tabлицаni ko'rib chiqamiz endi misollarni ko'rib chiqamiz новые студенты да yangi studentlar studentlar bo'lgani uchun новые студенты joy yoki joylar да места интересные места qiziqarli joylar интересные места вещи narsalar значит дорогие вещи qimmat narsalar

имя прилагательные sifat mana bugungi mavzuyimiz umumiy bitta tablitцаdada biz boshida aytdikda sifatlar har doim мужской rodda yoziladi bosh formasi masalan новый молодой русский хороший последний keyin biz uni otni rodiga qarab masalan женский род bo'lishi mumkin средний род bo'lishi mumkin ko'plik shakli bo'lishi mumkin shunga qarab o'zgartiramiz Башидан башиб зена, Новый, да? Мисля, янги телефон. Телефон мужской род, шунингчун, новый телефон. Лекин янги книга женский род, новая книга, да? Новая книга. Новая книга, нов каледа. Янги джой, место средний род, новое место. Новое место. Ваянги дослар польса, да? Новые люди друзья, да? Новые друзья. Новые друзья. Он молодой, кинчу кадам из бойча. Молодой учитель, да, учитель. Бу мужской род, молодой учитель. Леки ёшка с босе, молодая девушка, да, молодая девушка. Ёш авлёт, молодое поколение, средний род, да, молодое поколение. Ва ёш адам лар манасы, да, ёш лар, дигам молодые люди, молодые люди. Ү үшінші қойдамыз бойынша КГХ дан и русский актёр, да, например, мужской актёр, э, рус, қошық, ашуласы дедіған болсак, русская песня, қошық. Русская песня, э, рус киносы дедіған болсак, русское кино, қарейлер. Русское оқылады. Русское кино, средний род. Ва рус актёрлары дедіған болсак, русские актёры. русские актеры. Дальше хороший, яхше адам, хороший человек, человек мужского рода, яхше кас, хорошая девушка, хорошая девушка, яхше джой, место средний род, значит хорошие, монета барберамес, хороший тортончик, да, ей елюз, я рада средний род, да? хорошие места. И яхше адам, ларбольса, люди, копли, хорошие люди.

ikkita yeyeda последни место va oxirgi joylar deydigan bo'lsak unda последние места последние места savolida ham qaysi qanaqa savolini to'rtta varianti bor mana какой какая како и какие qaysi student мужской rod какой student qaysi qiz девушка женский род какая девушка qaysi joy Какое место? Ва канако адам какие люди? Чунки бу коп лик. Теперь ваш звездный час. Кудеги гепларны тарджима калып, изохларды Обязательно переведите эти предложения и напишите в комментариях.